Vatandaşlar, bu video devamında samasud bo'lgan kızını kim samasud qildi ve o kızlar o'zi aslida kim ediyor, kimni urdilar. Ushbu video devamında hammasini o'zingiz ko'rasiz, isboti bo'lasiz. Faqat yine sizden bir yagona iltimosim. Bu videoda başka vatandaşlarımız ham ko'rishi uchun atiga bir dona like iltimos qilaman. Kim uchun oddiy bir bosish, kim uchun bir yaxshilikdir, kim uchun bu savobdir. Aziz yurtdoshlar, like bosganlar, kattakon rahmat, Alloh rozi bo'lsin deb videoga o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ushbu videoda deyarli umuman gapirmayman, sababi mavzuni iddaosiga o'tamiz. Dastavval aziz vatandoshlar, sizlardan yagona iltimosim bor, buni ko'pchilik meni kuzatadiganlar biladi. Rahmat, uje kommentariyaga yozishyapti buni haqida. Elbet. Pastga qarasangiz, videoda pastda yana podpisatsiya kobuna tugmasi bor, qizil rangda. O'shani bosib, kulrang qilib, shaxsan meni kanalimga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Negaki bu kanal faqatgina sizlar uchun xizmat qiladi. Aziz vatandoshlar, bu videoda podlista qismidan bemalol Telegram kanallaringizga yoki WhatsApp gruppalariga o'tishingiz mumkin, hattoki Imo'ga ham. Agar podlista qilgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Shaxsan o'zimda Instagramim, TikTokim va Maksmadih kanali bor Telegramda. Maksmadih deb yozsangiz chiqadi, unda shubha yo'q. Lekin sizlarga bugungi asosiy yangiliklarimdan biri aziz vatandoshlar, xabaringlar bo'lsa, bir necha kun oldin shaxsan meni kanalimda bir emas, ikkita samasud bo'lgan qizning videosi chiqqan edi. Birinchisida o'sha sochlarini kesib, boshqa qilib juda ham qiynadi. Ikkinchisida shaxsan o'zim telefon orqali gaplashdi va uchinchisida ham qasl ma'noda to'liq ma'lumot bergan edim. Lekin juda ko'pchilik mendan o'sha samasud qilgan qizlarni so'rashdi. Topdingizmi, topdingizmi? Bular albatta oldindan topilgan edi. Faqatgina ommaga chiqarmayotdik va ommaga ko'rsatmayotgan edim. Va bir akaxonimiz, ya'niki bir blogger bularni hamma yo'g'ini o'rgandi, hattoki o'sha samosud bo'lgan qiz bilan birga gaplashdi va rasmlargacha ham ko'rsatdi. Xolislarga ushbu videoda qo'yib bermoqchiman. Aytganimdek, dastavval bir dona like so'rayman, xolos. Boshqa hech narsa kerak emas va albatta o'zingizni fikringizni kommentariya qismiga bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Kim haq, kim nohaq. Demak, videoga o'tamiz. Marhamat. Bu uchalasi o'zbek ayoli nomiga dog' tushirganlar. Nigina Mahliyo Kennayasi Gulnora. O'zbek ayoli nomiga dog' tushirib yurgan bu uchalasi qo'shmachilik bilan shug'ullanib kelib. Chaqon qasamaga o'tdi, lekin men bora olmayman, mamlakatimda boshim ko'tarmay yura olmayman. O'zlari o'zbek ayoli nomiga dog' tushirib, o'zgalarni tayiga yotib yurgani yetmasdan yordamga muhtoj halolı pok pul topaman deb borgan ayolni o'zgalarni tayiga yotkizib, qisqasi qo'shmachilik qilib majburlayapti va samasud qilyapti. Samasud qilganlar o'zlari Mahliyo Nigina va Kennayasi Gulnora O'zbekistonda. Assalomu alaykum uzoq yaqinda yurgan qadrli vatandoshlar, hammaga sog'lik salomatlik tilayman. Ushbu videoni e'tiborsiz qoldirmaysiz degan umiddaman. Ushbu video davomida ko'rib olasiz va bilib olasiz. Chet davlatda mehnat uchun borgan vatandoshimiz ayol yomonlarning qo'liga, yomonlar ham o'zimizni O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyati Denov tumani ismlari Mahliyo Nigina va Kennayasi Gulnora farzandi bilan o'zidan mafiya yasab olib vatandoshlarimizni, ayollarimizni yolg'on yo'llar bilan va majburlab fohishalikka undayotganligi haqida gapirib beradi. Meni g'ururimni sindirdi dedim. Oyoqimda o'pdi, oyoqlar bilan labimga tekkan, qo'llarimda teskan, men betimni qo'lim bilan yopganman. Video shunaqa videolari bor. Keyin qizimga qayta tiqib, ana o'qigan. Oyoqlari bilan tekkan, og'izlarimga rosa urgan. Undan keyin holatim ertasi kuni oyoq ayimga video jo'natganman. Bu jo'natgan videom ham bor. Vatandoshlarimizdan opa singillarimiz, ayrim ayollar chet davlatlariga oila bola chaqa boqaman deb halol pok pul topaman deb borishadi. Lekin ayrim ayollarimiz oldanib qolib ketishadi. Ayrim ayollarimiz halol pok pul topib kelishadi. Ayrimlari esa oila bola chaqalik
bo'lib qolib ketishadi oila qurishib. Bugungi qahramonimiz ham Turkiya davlatiga onasini boqaman deb boradi. U yerga borib bir turk bilan turmush qurib qolib ketadi. Turmush qurgan joyda Surxondaryo viloyati Denov tumanilik o'zlaridan Turkiya davlatida mafiya tuzib olgan Mahliyo Niginova va ularning kennayasi, kennayasining o'g'li o'zbek ayollarini u yerda fohishalik qilishga majburlashar ekan. Bugungi qahramonimizni ham turmush o'rtog'idan tortib olishib, shantaj qilib, qiynoqlarga solib, fohishalik qilishga majburlagan. Lekin bugungi qahramonimiz ismi sir bo'lib qolsin. Hech nimadan qo'rqmasdan hamma yo'qni aytdi. Videosi esa qiynoqda bo'lgan videosini esa o'sha qizlar tarqatib yuborgan. Ushbu qizlarni taniydigan, biladigan odamlar qayerdaligini bilsa, tegishli idoralarga, ichki ishlar bo'limlariga aytilsin. Surxondaryo viloyati o'sha Denov tumanida yashash joyidagi ichki ishlar xodimlari ham bilishi kerak. Videoni oxirigacha ko'ring va kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Aslida nimaga keldim men bir biz turadigan joyimizda qo'shnimiz bor edi, bir pastga bor edi. O'shani oldiga kelgandim. Menga aytdiki dedi, "Baqa magazinga meniki bo'lishlisan" dedi. Oyiga dedi, $2000 dedi. Pul yo'natsan dedi. Men bayadim so'ldim. Nimaga qanaqa sharoit nimaligini. Yo'q, ishonib keldim. Keyin bilet menga bir kelsa, kelganimdan keyin u aytgan narsalar yo'q, qanaqa o'zi tekstilchilar ekan. Tekstilga ishlayman, menga tekstilga bordim, tekstilga ishga gaplashdi meni. Chaqa ishdan o'qildim, qoldim. O'sha tekstilda nimasi kattasi uylanaman dedi menga. 5 yildan beri farzandi yo'q ekan. Aytdiki menga farzandi kerak edi, men farzandi uylanmoqchiman. Xotini farzandi bo'lgan ekan, o'lgan ekan, 2-3 marta farzand tug'ilib bo'lgan ekan. Senin falan böyle tokol mesin uylanmakçumdan de beni kip kolumu üzüp taktı. Ki bu ablası geldi ki beni dedi evde memleketten kalsın var, beni uyum yoksun, dakika beni işe verişim gerek dedi. Ben de ne kadar seni işe verişim gerek desin, zararlık verişim gerek dedi. Mesela o çoğun ekipti. Ki ben ettim ki ya uçtu kalır mıyım ben dedim. Ki bunu ben ettim, Türk'lendim. Bu Türkiye miyasını zaharlanan, ben pasportlarımı, telefonlarımı koymakçı böyle, ben şu kadar arsaya koy, pasportumda telefon işlemseydi, pasportum üyelemende, kayırım da o bir üyelemende, Türkiye'de mesela. Ki korktum da, beni sotu olsun, kumuşuna kanalize böyle çoğundum de. Ki, eğri, işte sevgilisi, eğri ben sevgilisi, sen öldürüm oraman, eğer demeye Türk gelsen, demeye denizli taş attırı oraman, ölüm için top olmaydı. Bağlarla bir kitabda da ben hiç yok burada. Ki, demeye bir yerde oylam bakışın ki gelmez, sinem oylam bakışın ki gelmem, bir şeyler yok verişçün, şeyler kandırır için yeme gelmem desem, sinin $200 pul verdirip, kızı yine oldurtırıp, şarmından sınıf çıkarttıramam, benim için işlerle çok demez. Men tingan boshqasiyam ish narsa qilolmaydi deb ham o'qildi. Keyin ayamga aytdim, shu kelganimdan beri shuncha gap bo'lib yotdi. Men aytmayotgan edim ayamga, kelinga aytdim, mana shu shunaqa narsa bo'lyapti dedim. Bu qizlar meni og'zim mamlakatdagi dugonamdi, opasi bilan singlisi bo'ladi. Keyin bularga telefon qildim, bular bizga mehmonga kelgan edi bir marta. Keyin aytdim, mana shunaqa shunaqa vaziyat dedim, meni olib ketinglar deb telefon qildim. Hamma narsa bu tur kuchida ko'p narsa bergan, pastda $1000 menga narsa berdi, uy kvartira pullarini bergan, menga bitta antenna xonaga chiqqan, kiyim, hamma narsa mana misol kelinga nima narsalar qilib berardi, mana shunaqa narsalar qilib bergan menga. Hamma narsa o'zimda narsalarimni ham tashlab qochdim men u yerdan, qochib ketdim, bular meni olib ketdi. Kibrolga kelganimdan keyin bir ikki kun yurdim, menga aytdiki, shu ishga ishlaysan, chunki o'zlar shu ishga ishlaydi, shu ishga ishlaysan dedi. Men aytdimki, agar men shu ishga ishlaganda dedim, men ayoqdan ketmasdim dedim, men ularni olib turaverardim dedim. Keyin aytdiki, ishlaysan dedi. Kim bari o'g'lidan o'lim yoniga turgadigan bola, bu ham men uylanaman deb turib oldi. Aytdiki, lekin u meni qiz bola deb o'ylardi. O'g'lidagi bola, o'yin oldidagi bola qiz bola deb o'ylardi. Keyin men aytdim ki, endi aytolmadim menga, men erga tekkanman, hayotim shunaqa ajrashganman, men bu boshqa aytolmadim, men 5 yoshimda turmushga chiqqanman, uyimda erkagimiz yo'q bizda.
Nadadan ne akında başkası bu. Üyde etki ürünü neymen, oylan çok düşük yegemen. Değil mi? Mesela çoğuşun ekiptim. Kim? Aytki şu şeyde kalasın derim. Ben aytım bir ilgi yegemen. Kim? Lama, hayitten rüzü kırıp aldı. Oraya. Aha. Yani işte sonra yaptık. Doğru. Rüzü kırıp aldı. Rüzdeki ayağını 160 pulta söyleyelim bu bana. O şu 160 pul taşıdı yerlerine gel. Ana şu şeyler kıldı. Men nima demoqchiman? Chet davlatlarda yurib shunday o'zimizni O'zbekiston fuqarolariga majburlik va samasud o'tkazib yurgan ayollar va erkaklar o'zimizni davlatda qonun oldida ham javob berasizlar. Unday chet davlatida yurib o'zbek nomiga dog' tushirayotganlar juda ko'p. Va chet davlatlarda yurganlarni, ayollarimizni, erkaklarimizni hammasini ham yomon demoqchi emasman. Boshida aytib o'tganimdek, juda ko'pchilik oilamni boqaman deb turib, halol pok mehnat qilib kelaman deganlar. Lekin ashlarni orasida ayrimlari shu Mahliyo, Nigina, Gulnoralar singari bo'lib chiqishadi. O'zimizni fuqarolarni yomon yo'lga undashadi va majburlashadi. Jabrlanuvchimiz İsmi sir bo'lib qolsin, hozirgi kunda O'zbekistonga bora olmayapti, keta olmayapti. Shunday majbur qilishar ekan. Shunga o'xshagan va boshqalar oldab yo'l bilan, yolg'on yo'llar bilan chaqirib olishib turib, shunday syomkalar qilishib, birovni ostiga qo'yib syomka qilishar ekanda va davlatiga, vataniga qayta olmaydigan qilib tilini qisishar ekan va yomon yo'lda yurishga majbur qilishar ekan. Xuddi shular shunday mafiya bo'lib olishgan ekan. Ularning orasida o'zlarining jiyanlari, o'g'il bolalar ham bor ekan. Shunday qizlarni topib, oldab topib, qo'shmachilik bilan shug'ullanishar ekan. Qolgan ishni esa ko'rib turganingizdek, Mahliyo va Nigina, kinnayasi Gulnora pullarini olib, barhayot hayot kechirishar ekan. O'zbek nomiga dog' tushirayotganlar vatanimizga yana qaysi yuz bilan kelarkin? Odam savdosi bilan shug'ullanib kelayotganlar vatanimizga qanday qaytib kelishadi? Farzandlarini yuziga qanday qaraydi kelajakda? Xalqimizni yuziga qanday qaraydi? Yana o'shunday xoram ishlarni qilib kelib turib otinchaga aylanishadi. Oilaviy chet davlatida odam savdosi bilan o'zbek fuqarolarini birovlarni tayiga qo'shib berish bilan shug'ullanyapti. Aziz vatandoshlar, o'zingizlar ko'rdinglar, o'zingizlar bildinglar, hattoki ko'pchilik mana fikrini ham qoldirdi. Men nimadir deyishga yoki nimadir qo'shishga uje kerak emas. Narvani gapirman qo'ydakamiz va albatta ham o'z fikriga ega, siz ham bemalol o'zingiz fikringizni qoldiring. Demak, kelgusi videolarda, ya'ni tez orada ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Ro'zig'irish esdan chiqmasin. Görüşkünce. We got to turn it on. We got to turn it on.